Charos, yondim, shu an поддержка qilib yubormasang bo'lmaydi. Xohlagan narsangni olib beraman. Nima bo'ldi? Mana buni ko'rasan, qizim boya ko'rib qolib, janjal, to'polon qilib tashlagan. Man nima qilib bera olaman? Hozir unga video tashlaymiz. San aytasan unga то, что bu futbolkani san kiygansan и bu pomadangiz saniki. O'tgan kuni mani dugonalarim bilan aylanishga jo'natmadingiz. 500 ming bering, bo'pti. 300 ming. 400 ming. 350 ming. Kelishdik. Так, mana qara, o'zing gapir. Qalaysiz, xavotir olmang, akam futbolkalarni man kiyib turdim, pomadaniz maniki. Ko'rding, vohma qilasan. Xudoga shukur, ey. Mana buni izini ketkazib ber endi. Qanaqa qilib ketkazaman man? Voy, mana san uchun специально Simpsonni Krivo degan gelni olib kelib qo'yganman. Bunikida boru, kiyimdan 20 kungacha ketmaydi и любой dog'i ketkazadi. Rostdan? E, qachon man pulimni berasiz? E, olasan, shu pulingni oldin kiyimni yuvib ber. Agar aldasangiz, aytib beraman man sizni.